Qur'on nima sababdan arablarga tushirilgan? Avvalo, Qur'on arablarga tushirilgan degan gap mutlaqo noto'g'ri gap. Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning barcha bandalariga tushirilgan. Arabmi, ajammi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, Qur'on tushganidan so'ng yer yuzida yashayotgan barcha odamzodga Qur'oni Karim tushirilgan. Lekin bu savolni Qur'on nima uchun arab tilida tushirilgan degan bo'lsa, bu o'zi alohida bir savol bo'ladi va unga javob ham bor. Alloh subhanahu va taolo o'zining oxirgi va boqiy qiyomat kunigacha insoniyatga ikki dunyo saodatini yo'lini ko'rsatib boruvchi kitobi Qur'oni Karimni ana shu ulkan mas'uliyatni har doim ado etish sifati bilan tushirishi lozim edi. Albatta, ana shundoq boqiy bir dinga dunyodagi minglab tillarda minglab kitob tushirish mutlaqo maqsadga muvofiq bo'lmasligi aniq. Shuning uchun o'sha oxirgi kitob bo'lishi, har zamon va makonga mos kelishi, qiyomat kunigacha o'z vazifasini ado etib mo'jiza shaklida qolishi va qiyomatgacha insoniyatni ikki dunyo saodatiga boshlash qobiliyatiga ega bo'lgan ma'nodagi kitobni mas'uliyatini arab tili ko'tarishi yuzasidan Alloh taolo o'zining oxirgi kitobiga arab tilini tanlagan. Mana bu haqiqatni biz juda yaxshi tushunishimiz kerak. Arab tili shunday xususiyatlarga ega tilki, unda bir so'z bilan juda ko'p ma'nolarni ifoda qilish va o'sha so'zlardan tuzilgan jumlalarda insonlarni ojiz qoldiruvchi omil bo'lishi mumkinligi ma'nolari yotadi. Qur'oni Karim jumla jihatidan ham, ma'no jihatidan ham insonlarni ojiz qoldiruvchi ilohiy kitobdir. Alloh taolo Qur'onni tushirib va tushirayotgan paytida arablarni o'ziga, arab so'z ustalariga agar qo'lingizdan kelsa, mana shu Qur'onga o'xshash 10 oyat keltiring, bir sura keltiring kabi takliflarni qilgan va arablarning so'z ustalari, shoirlari, adiblari to'planib urinib ham Qur'on suralarini eng kichigichalik ham biror demak narsani ifoda qiladigan narsani tuza olmaganlar. Va shunga o'xshash ko'pgina demak omillarni e'tiborga olib Alloh subhanahu va taolo oxirgi kitobi Qur'onni arab tilida bo'lishini iroda qilgan. Albatta Alloh taolo behikmat ish qilmaydi. Mana shu arab tilini ixtiyor qilish hikmati borgan sari, yil o'tgan sari, oy kun o'tgan sari buyuk bir hikmat bo'lganligi demak kashf bo'lib kelmoqda, ayon bo'lib kelmoqda. Yillar o'tgan sari, oylar o'tgan sari ilmning rivojlanishi oqibatida Qur'on oyatlarining sirlari, asrorlari, mo'jizalari ochilib, haqiqatan arab tilidan boshqa bir til bu dunyoda Qur'onga til bo'lishi mumkin emasligiga hamma qoyil qolib kelmoqda. Bu ma'noni hatto islomdan, Qur'ondan, arab tilidan bexabar kishilar ham tan olmoqdalar. Fransiyadagi mashhur fantastik yozuvchilardan biri o'z xayolida dunyodagi ideal bir olamni, dunyodagi hammaga risoladagidek orzu qilinadigan bir olamni yaratish ma'nosida badiiy asar yozgan. Shunda hamma bir demak bo'lib yashashi, hamma demak ana shu bir jamiyatda a'zo bo'lgan holda umumiy ma'noda bir-birlaridan muomalalaridan hojatlarini chiqarib yurish ma'nosini ifoda etgan va bunga demak joy tanlagan, yer tanlagan, zamon tanlagan, har narsani tanlab til ham tanlagan. Ana shu til tanlaganda arab tilini olgan. Kishilarni
arab tilini olganingizga e'tibor nima? Nima uchun arab tilini aynan ixtiyor qildingiz deganda, men o'ylagan ana shunday buyuk bir jamiyatga menimcha arab tilidan boshqa til bo'la olmaydi degan gapni, ma'noni aytgan. Ana shu. Demak, arab tili shunaqa mo'jiz bo'lganligi uchun Qur'onni qiyomat kunigacha boqiy turib mo'jizakorligini davom ettirishi, demak, sifatini ta'minlaganligi uchun Alloh taolo tarafidan demak, o'zining oxirgi kitobiga til qilib olingan. Ana endi arab bo'lmaganlar nima qiladi desa, arab bo'lmaganlar qo'lidan kelsa arab tilini o'rgansa katta bir davlatga, katta bir xazinaga ega bo'lgan bo'ladilar. Endi hammani ham o'rganish imkoni yo'q. Ana unda Qur'oni Karimning ma'nolarini tarjimasi, tafsirlaridan foydalangan holda u kitobga iymon keltirib, amal qilib borilaveradi. Bu mana 1400 yildan ziyod paytda muvaffaqiyatli ravishda butun dunyoda tatbiq qilib kelinmoqda. Alloh taolo Qur'onga arab tilini tanlashini ba'zi bir hikmatlari shundan iborat.